Assalomu alaykum va rahmatullohi barakatuh. Qadrlik ekran oldidagi dunyoning har qaysi joylaridagi qarindoshlar hammalariningki mushu vaqti va buningki vaqti xayrli bo'lsin. Men Londondan Abdulaziz Besh To'g'roq, yana ustoz Abdukarim Zohir apandi Omo Londonda fidoyi qarindoshimiz Gollandiyada shundoq birlikda sonib kelayotgan bu programmningki bugun 87 qismi. Bugungi qismimizda shu Ramazon monopol qilingan ibodatlarninki birisi bo'lgan Ramazon monopol qilingan Ramazon to'g'riliq ustozni bizga so'zlab taklif qilamiz. Assalomu alaykum ustoz, qanday ahvolingiz, yaxshimi? Alo, ustoz yo'qolib ketdi-ku. Alo? Gapimni anlay oldingmi? Hava yok-ku. Yo'q, men hali gap qilyaptim-ku. Bilirsiz. Ya meniki ulaklık o değil mi? Ya. Neyim oldu ki ne bu? Bakayım. Ha. Qaytadan başlandım ya, bolduma? Kiriş qilib bo'lgan. Avaz neymi çıkarttı o sonraki? Kayıt. Yana Tekrar. man. Hmm. Ha. Tamam. Hmm. He. Hammalarning Ramazon ayi mübarek olsun hammamizninki. Rahmat. 87. qismgacha davomlashtirib kelyapmiz. Qo'llab-quvvatlagan barliq qarindoshlarga rahmat aytamiz. Bugungi temamiz monopol qilingan ibodatlar bobidan monopol qilingan Ramazon. Ustoz, assalomu alaykum. Ve aleykümselam. Qanday ahvollari? Yaxshi, alhamdulillah. O'zlarim yaxshi, sayohatlardan bo'lib keldilar mana. Nima? Mushu monopol qilgan ibodatlar qismida uni Ramazon bo'lg'achqa alohida to'xtalishga to'g'ri keldi. Monopol qilgan Ramazon deb. Mushu Ramazonni 11 oyninki 12 oyning ichidagi eng no'chi oy, mushu oy qattiq ibodat qilsak,
Günahlarımız o yıldan bu yılgacha yuyuldu, o bu Kur'an'ni hatma qilish bu demisem özleri billah bu. Yaşavatkan, biz İslam dep koşturmak için yaşavatkan bu dinin içinde bula hem de nayeti çoğun bir ibadet hesaplandığı He. ibadetin türleri bekçik. Üzü yaxşı ibadet. Mesela Ramazan. Ama He. ne ki bu da acayip edem. Zaten saklaydı da şu Ramazan gelse bir günahlarımı yuvasam degендek şu. Yani bunu qandaq hem de bu Ramazan esaqandan nimişimi Ramazan eyi bundaq bolup qalaqlar. Biz qanday düşünüşümüz gerek? Şu to'g'riliq bir so'zlab berslar. Boldu. Assalamu alaikum. Dünyanın ayakası cayları görmetli kıyırındaşlar. Hem Allah'ın şu vakti hayırlı olsun. Aldı ölen ben şu Ramazan'daki Kur'an'da köstülgen şeklinin özünü bir bayan kılıp ötsem. Kur'an'da onu alaydı bir tanıştıran bir yer yo'qligi haqida bir ikki og'iz so'z qilsam, undan an'anaviy islomda Ramazon qandoq o'zi tanishtirilgan va uningda qandoq o'z alohidliklarni uning qo'shgan va insonlarni uningga nima uchun ko'p da'vat qilish umumlashganga o'xshash shunday masalalar ustida bir qo'l to'xtalishni niyat qildik. Oldi bilan bu Ramazon Qur'oni Karimda qandoq o'zi belgilangan degan vaqtda astag'izbillah Sura Baqarniki 83. ayeti 83. ayeti 83-84. ayetinde Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekun eyyamen ma'dudat femen kâne minkum meriden ve ala seferin fe iddetun min eyyamin ukhar diyen şu ayetinin özü de neydi diye vaqtida Ramazan tutuş burunqi ummatlarga farz qilingan o'xshash sizlarga farz qilindi. Maqsad nima degan vaqtda la'allakum tattaqun. Sizlarning xatolikdan saqlanishinglar uchun. Ham bu yerdagi la'allakum tattaqun ikki xil ma'noga keladi. Ikki xil narsani ifodalaydi. Birisi la'allakum tattaqun degan sizning umidinglar xatolikdan saqlanish bo'lsa, ro'zini burunqi ummatlar tutqanga o'xshash, ya'ni Qur'oni Karimda qanday farz qilingan bo'lsa, shu bo'yicha tutinglar degan ma'no chiqadi. Yani bu yerda Qur'onda o'zi ro'za tutish atganlik shu tong otgandan boshlab kun o'ltirguncha oraliqda ro'za tutish farz qilingan. Unda Qur'onda alohida oyat bor. Atimus siyam ilal layl degan shu oyatning nemisida atganlik tong otgandan boshlab kun o'ltirguchilik tamoq yeyishni jinsiy munosabat bir narsa ishlarning o'zini to'xtatadi degan ashyoga qarata maxsus oyatlar bor. Demak bu ro'za tutish faqat keyingi ummatlarga emas, tarixda shu birinchi Adem alayhissalomdan tortib ro'za farz qilinganligini bilib olgan bo'ldi. Chunki Allohniki o'zi kitobi, ya'ni dini hech bir zaman hech bir payg'ambar zamonasida o'zgartirilgan emas. Qur'onda necha yer buning qarta oyatlar bor. Shuning uchun bu hamma ummatlarga farz qilinganga o'xshash sizlarga farz qilindi. Ayyamen ma'dudat, ya'ni sanoqli kunlar. Sanoqli kunlar deganning o'zi bir oy, 30 kun degan gap. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Sizlardan safarda bo'lgan yoki og'rib qolgan odamlar bo'lsa, safardagi odam safardan qaytib kelgan vaqtda boshqa oylarda, og'rib qolgan odammi boshqa oylarda qancha kun tutolmagan bo'lsa, shuncha kun shuning qazosini qilsa bo'ladi. Ham bu yerdagi narsa nima degan vaqtda davomli safarda bo'lgan. Ya'ni A davlatda ishi bor, uni tugasi ma davlatda ishi bor, uni tugasi ma davlatda ishi bor 15-20 kun. Ya bir ay 20 ay ma davlat turib, yana bir davlat turib, shunday o'z yil bo'yi safarda yurgan odam bo'lsa, u vaqtda o'zi qachon safardan muqimlashgan vaqtida uni tutishga bo'ladi. Endi bu og'riq odamlar degan vaqtda og'riq odamlar bir qismlari bir qancha kun yoki bir qancha hafta og'rib saqlaydigan og'riqlar bor. U odamlar endi saqaygan vaqtda tutadi.
bir qism og'riqlar bor. Masalan, diabetga o'xshash, ya'ni yuksak diabet og'riqlari bor. Ondan keyin yuksak qon besimi og'riqlari bor. Shundaq odamlar bor endi. Bu odamlar bir kun, ikki kunda yoki bir yil saqaymaydi. Davomli og'riq betib turdi. U vaqtda u odamlar qachon saqayg'ichilik o'zi o ro'zani tutmasa bo'laveradi. Necha yil saqaymasa, necha yilgacha tutmasa hech gunoh bo'lmaydi. Chunki Alloh taolo bu yerda siz og'riq bo'lgan vaqtida tutmasangiz bo'ladi. Saqaygan vaqtida tuting degandan keyin saqaymay shu o'lib ketib qolsimi, u odamniki gadindan o saqit bo'ldi. Endi bu yerda yana bir masala bor ayollar haqida. Ayollar mush odat ko'rgan vaqtida ro'z tutmasin bo'ladi. Yana shu fiqh kitobida shu narsalar bor. Ayollar hayzdor vaqtida ro'z tutmaydi degan hukmlar bor. Bu nihoyat xato ketgan hukmlar. Chunki ro'zga o pokiz bo'lish, ya'ni tartibi bo'lish nima emas, farz emas. Chunki tarat faqat namoz o'qish uchun kerak bo'ladi. Ammo u odatning o'zi og'riq hisoblanmaydi bir tarafdan. Nima uchun degan vaqtda uning eti odat. Har oyda bo'lib turgan ish uni og'riq deb o'zi atamagandan keyin odat deb atagan bo'lg'achqa uni og'riq hisoblanmaydi. Endi bir qism ayollar 3 kun, 4 kun o'z odat ko'rib bo'lgandan keyin u to'xtamay, yana davomlashib qildigan ish bo'lsa, u vaqtda u og'riq hisobiga kiradi, u vaqtda tutmasa bo'ldi. Yoki bo'lmaydi ba'zanlar 2-3 kun shu odat kelgan vaqtidami nihoyat qattiq kirib balki 5 qaydigan shunday ishlar bo'lsa, u vaqtda u og'riq darajasiga yetadi, u vaqtda tutmasin bo'ldi. Bo'lmasa o'zi normal, ya'ni odat kelgan vaqtidami u ta'sir qilmay normal ketgan ish bo'lsa, u vaqtda u ayollar ro'za tutishga bo'ladi. Ya'ni ro'za tutish kerak mana shu vaqtida. Chunki uning eti og'riq emas, odat bo'lganligi uchun uning o'zi ro'za tutishni to'sib qololmaydi. Endi bu nima deb fiqh kitoblarda bir oilada qancha odam bo'lsa, shu odamning soni bo'yicha, ya'ni 5 bolasi odam bo'lsa, ota-onasi qo'shib 7 odam shuning qarta o'zi nima sariq fitr berdi deydigan mundaq bir qoida bor. Bu qoida Qur'oni Karimda yo'q. Ya'ni ro'za tutgan odamlar sariq fitr bermasin bo'ldi. Chunki sariq fitr deganning o'zi bu jazo, ya'ni ro'za tutmagan odamlarga berilgan, ro'za tutmagan odamlar o'taydigan jazo bo'lib hisoblanadi. Uning uchun bu ro'za tutgan turqlig'in, yana o'zi ro'za tutib turib bir tarafdan, yana bir tarafdan o'zi u sariq fitr berish Allohniki amrini ijro qilib turib, yana jazo o'taganga o'xshash bir ish bo'ladi. Uning uchun bu yerdagi ro'za tutgan odamlar sariq fitr bermasin bo'ldi. Ikkinchisi, ro'za tutish yashiga yetmagan 8-10 yosh, 11-12 yosh, 13 yosh shunday o'zi balog'atga yetmagan shunday bolalar bo'lsa, u vaqtda ularni o'zi ro'za tutish mukallafiga yetmaganligi uchun ularni o'zi sariq fitr o'tashga ehtiyoj yo'q degan gap. Shuning uchun bu sariq fitrning o'zini birinchi ro'za tutish imkoni ro'za tutgan odamlar, ikkinchisi ro'za tutishga mukallaf bo'lmagan odamlar yoki og'riq odamlar bu nimaning o'zini sariq fitrning o'zini bermasin bo'ldi. Ya'ni og'riq sababidan u odam tutolmadi, u vaqtda boshqa kunlar tutib bo'ldi. Agar og'riq saqaymay o'lib ketgan ish bo'lsa, u vaqtda o'zi o sariq fitr berish hech qanday hojat yo'q. Endi qanday odam jazo o'taydi degan vaqtda va allazina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin. Ro'za tutishga toqat qila oladigan, ya'ni hech qanday ro'za tutishga bir to'sal bo'lgan bir narsa yo'q. Ya og'riq emas u odam, yoki safar ustida emas. Bundaq qolgan bundaq bir odam normal endi. Hamma tarafdan normal bir saq salomat bir odamning o'zi ro'za tutmagan bo'lsa, u vaqtda qanday qil deganda fidyatun ta'am miskin. Her kunlik ro'za uchun bir miskinniki bir vaqt tomog'i kelgidek tomog'ini beradi yoki olmaydi. Bir vaqt tomoq kelgidek pul versin bo'ldi. Ammo u
Londonda 10 koy deb yazıdı bəzən camilərdə, bəzənlərdə 15 koy deb yazdı. Çünki bir qaç tamaq hem normalda baylar yeydigan tamaq olmasın, normalda 10 koyluq tamaq olsa boludu bu yerde. Hem şu 10 koydan hesabılsa, roza tutuşqa qadir bola alğan turuqluğun roza tutmagan bolsa, o adam onun cezası süptüde her günlük rozaniki cezası qarta bir miskinge bir vaqt tamaq ep berdi yoki bir vaqt tamaq kegidek pul versinmi boludu. Fema tetevva khayran fehuve khayrullah. Hem de o adamlar artık sadık ihsan kılma dese, o yaxşı iş bulup gidiverdi hem de. Özü roz tutkan, yani özü etrafıdakilerge sadık ihsan kılgan bolsa, o texim yaxşı boldu. Ama bu sadık ihsanını davamlık rozu aylarga yığıveriş. Yani davamlık özü başka aylarda sadık ihsan kılmay, rozu ayga yığıverip şu rozu ayda kılma, zakatını rozu ayda berme deyiş bütünlay özü hata. Çünkü fakirlerniki ihtiyaç kaçan özü ihtiyaç bolsa şu vakitte beriş gerek onun özüne. Rozuga qarta özü rozu kirgen çağda berme dep onun qarap turuşqa bolmaydı. Ve en tasumu hayrul lekum in kuntum ta'lemun. Eğer özü bilsanglar rozun tutqunun yaxşı. Yani şu rozunu tutuşqa taqat yetken turuqluğun tutmay halqi jaza ötügenden tutqan texi yaxşı boludu dedi Allah Taala. Şunun için bu yerdeki mesele neymi degan vaqtda 30 kun roza tutish farz. Hem kimga degan vaqtda yuqori degandek og'riq emas, safar ustida emas odamlarga roza tutish farz. Og'riq, safar ustida odamlar qancha kun tutolmagan bo'lsa shuncha kunning o'zini boshqa kunlar tutib olsa bo'ladi, boshqa oylarda. Tutishga toqat yetgan odamlar tutmagan bo'lsa, u vaqtda har kunlik roza uchun bir miskinniki, ya'ni bir g'aribga bir vaqt tamoq yeb bersa yoki bir vaqt tamoq yegidek pul versa bo'ladi. Endi bu rozani nima uchun tutamiz? Degan vaqtda bunda ikki sabab bor. Birinchisi, burunqi ummatlarga roza farz qilingan o'xshash bizga ham shunday roza farz qilingan. Tarixdan buyon hamma o'zi ummatga roza farz qilingan ekan, shu qatorda bizga farz qilingan sababidan biz o rozani tutamiz. Ikkinchisi, şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâs ve beyinâtin minel huda vel furqan. Yani şu Ramazan ayında Kur'an tushganligi uchun oxirisida o'zi o'sha oyatning oxirisida ala mahadakum ve leallekum teşkurun deb oxirlashidi Sura Baqarniki 185-oyatida. Allah Taala bizga to'g'ri yo'l ko'rsatgan bir kitob tushirib berganlikka biz shukr qilishimiz uchun roza tutamiz. Allah buni o'zini bizga nima qiladi endi. Ba'zan rozalar Qur'onda asosan jazo sifatida tutishga buyuriladi. Masalan, nimada o'zi hajda, haj faoliyatini yaxshi olib borolmagan odamlar o'zi haj vaqtida yoki haj vaqtida va hajdan keyin roza tutish 10 kun roza tutishga o'xshash shunday o'zi jazo shu yerda belgilangan. Yana ba'zanlarida misol zihor deydi. Bu ziharning o'zidimi, yani bir odam ayolni nimasiga o'zi onasiga o'xshatib qo'ygan bo'lsa yoki shunday bir xatolikni o'tkazgan bo'lsa, uni roza tutish yoki bo'lmaydi nimalqi sahvanlik bilan odam o'ltirib qo'ygan bo'lsa, 2 oy roza tutishga o'xshash shunday o'zi jazolar Qur'oni Karimda belgilandi. Ammo asosan roza jazo sifatida Qur'oni Karimda ko'p yerda keladi. Ama şu Ramazan ayındaki roza diyorduğu vaxtda Ramazan ayındaki roza Allah'ın insanlığa bir rahmet, insanların doğru yolu yetekleydiğin bir kitap düşkenlikке Allah'ın rahmet yetiş için özü tutulganlığı birinciden, ikinciden özü burunki ümmetlerge farz kılıngan bu içi farz kılınganlığı için onun karta tutulgan bu iki sebepnin özünü Kur'an bayan kıldı. Bir kısım nihayeti özünü takva hesaplaydıgan aşındak kişiler Ramazan ayında misal bir ay teheccüd kılıdığan, onundakin teheccüd ne kılıp ayalı bilen özü münasebetini tamamen üzüp
cinsiy munosabatlarni bundaq qilgan ishlarmi sufizmlarda biroz mavjud. Shuning uchun Alloh taolo mushu sura Baqarniki 187 oyatida uhilla lakum laylatas siyam rafasu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum. Fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataballahu lakum degan mushu oyatniki o'zida nima deydi degan vaqtda gündüz ro'za tutgan taqdirdimi kechida ayolinglar bilan birga bo'lsanglar bo'ladi, bu sizlarga hech qanday gunoh bo'lmaydi deydi. Bu yerda taqvolik qildim deb hamma narsa o'z joyida bo'lishi kerak. Ro'zani kunduz tutamiz. Kunduzi kechida o'zi ayoli bilan o'zi jinsiy munosabat qilsa hech qanday xatolik bo'lmaydi deydi Alloh taolo. Ya'ni ro'zani tutadigan vaqtni Alloh taolo belgilab وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل deydi. Bunun nima degan vaqtida ro'zni atiganlik tong oqqandan boshlab kun o'ltig'icha orliq tutib to'ng deydi Alloh taolo. Bu nimani bildirdi degan vaqtida tong etishdan 1,5 soat burun yemeklerini to'xtatib keş uğaca qo'saq içip gözler çekip ketishga hech qanday hojat yo'q. Odatda shu nimaning o'zi bomdod namozining vaqti kirgan vaqtida ya'ni o'zi hali yo'riqlik paydo bo'lg'ichilik yeb ichsanglar bo'ladi deydi Qur'on. U vaqtda demakki tong otgan vaqtigachilik yeb ichib qilsak bo'ladi ekan. Undan keyin biz kun o'ltig'ichilik ro'zani tutsak shu orliq ro'za tutgan vaqt degan gap. Ammo Turkiyada bekatigan nima qiladi? Shu hozirgi vaqtda Londonda misol nimaning o'zini atiganlik zoning o'zini yeyish yeb tugagandan 1,5 soat burun dakillarda shundaq tomoqni qilib bo'ladi. Undaq bekatga yeyishga hech qanday hojat yo'q. Chunki nima qilgan vaqtda Alloh taolo belgilab bergan vaqtchilik yesak o'zimizni qiynamaymiz. Allah'nınki öz Kur'an'da göstergen buyruqqa to'g'ri amal qilgan bo'lamiz. Yana birisi Ramazonda Qadr kechasi degan bir kechalar bor. Bu kechaning o'zida insonlar shu 20-chi, ya'ni Ramazonning 20-sidan keyingi tog' kechalarda bo'ladi deb qaraydi. Rivoyatlarda shunday bir narsalar yozilgan endi. Ama Kur'an-ı Kerim'de Kadir Suresi'nin özde İnna enzelnahu fi leyletul kadr ve ma adrake ma leyletul kadr leyletul kadr hayrun min elfi şehr tenezzelul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emr selamun hiye hatta metla'il fecr degan mushu surenin özde Kadir keçisi Kur'an-ı Kerim'ni tushirishga boshlagan keçisi ekanligining o'zini bayon qildi. Hem Kadir degan nima degan vaqtida Kadir deganni insonniki ish harakatlarini, so'z harakatlarining o'zini o'lchamga soladigan bir kitob tushgan kechasi degan bo'ldi. Kitob tushishga boshlagan kecha. Yani Qur'on insonlarning so'zi, aqidasi va harakatlarining o'zini mezonga soladigan, o'lchamga soladigan. Qasi o'lchamga tushgan vaqtda u qandoq so'z turkumiga kiradi. Yaxshi so'z turkumiga kiramdi yoki yomon so'z turkumiga kiramdi. Qaysi harakat, qaysi o'lchamga to'shgan vaqtida u yomon ish o'lchamiga to'shidi, kirib qoladi yoki yaxshi ish o'lchamiga kiradi. Buni o'z o'lchamlashtiradigan shunday bir kitob tushgan bir kechining o'zini bayon qiladi. U kechini Alloh taolo bizga tushuntirib, Laylatul Qadri hayrun min alfi shahr. Qadr kechasi 1000 oydan yaxshi. Ya'ni 1000 oy deganning o'zi 83 yil necha oyga to'g'ri keldi ekan endi. Demak bu nima degan bo'ldi degan vaqtida 83 yil qancha oy deganni bir odamning umri degan gap ham. Uzoq hali uzun umr ko'rgan odamniki umriga to'g'ri keldi. Qur'on Karimni ashundaq o'zi bir odam bir umr izlansimi topolmagan darajadagi insonlarga to'g'ri yo'l ko'rsatgan bir kitob ekanligini, uning uchun bu kitobning o'zini, ya'ni Qur'onniki Qur'onni qadrlash va Qur'on ko'rsatgan yo'lda menishlik nihoyat zarur ekanligini bayon qildi.
Nurg'un kishilar shu kechiniki nihoyat ulug' bir kecha ekanligini tushunadi. Ammo u kechiniki, u Ramazon oyiniki hech qanday boshqa oylardan farqi yo'q. Qur'onda u oylarniki, u kechiniki nihoyat farqli, bak ulug' bir kecha deb bayon qilgan bir narsa yo'q. Çünkü bu yerda ming oydan yaxshi u kecha deganning o'zi nimani bildirsa, u kecha emas, aslida u kecha tushgan Qur'onni ko'rsatyapti bu yerda. Anzalnahu fi laylatil qadr degan, anzalna degandiki nima, huniki zamir navabdisi o Qur'on. Demek Qur'on o kadar o'zi qimmatlik, o kadar o'zi qadr qimmat shunday bir kitobki, insonniki har ishida ma ishni ma darajaga olib borsang bu gunoh bo'ladi, ma ishni ma darajaga, ma o'lchamga olib borsang u savob bo'ladi deb insonga yo'l ko'rsatgan shunday bir nihoyat qimmatli bir kitob ekanligini bayon qildi. Bo'lmasa har kecha o'zi 365 kunning ichida 365 kecha bo'ladi. Ama uni hech qanday hech birisi bir yan birisining farqli bir narsa yo'q. Ammo farqli narsa nima deyapti? U kechini ulug' qilgan narsa Qur'on degan gap. Shuning uchun bu yerdagi narsa insonlarga to'g'ri yo'lni ko'rsatadigan kitobning o'zini tushungan kecha o'g'ashqa u kechadagi ulug' narsa kecha bo'lmasdan Qur'on ekanligini tushunib olishimiz lozim. Tenezzalul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emr deganning o'zi shu kechada malaiklar, ruhlar Rabbiniki izni bilan emirlarni olib tushadi. Emir deganning o'zi nima degan vaqtida Qur'oni Karimning ichidagi buyruqlar, ani qilinglar, mani qilmanglar, mani qilsanglar gunoh bo'ladi, ani qilsanglar savob bo'ladi degan o'zi buyruqlarni olib tushadi deganning o'zi, ya'ni olib tushishga boshlagan bir kecha. Yani Kur'an-ı Kerim tushishga boshlagan bir kecha. Salamun ya hatta matla'il fajr deganning o'zi hamda bu bir tilak, orzu hamma odamga, balki bizda bir yaxshi bir ish bo'lsa, muborak bo'lsin degandek bir so'zni ko'rsatdi. Tong otqichlik shundoq o'zi insonlarga nihoyatda yaxshi bir kitob tushganligi uchun muborak bo'lsin degan bir so'z hamda. Demek bu yerdeki narsa nima degan vaqtida biz Ramazon oyi ulug' oy deydigan bundaq bir o'zi so'zlar nihoyat ko'p. Ramazon oyi ulug' oy emas, Qur'oni Karimni ko'rsatish bo'yicha Ramazonda qilingan ibodat, ya'ni Ramazon qilingan o'zi Allohniki buyrug'iniki ijroati ulug' degan gap. Ya'ni bu yerga Allohning buyrug'i nima degan vaqtida kutiba alaykumus siyam. Sizlarga ro'za tutish farz qilindi degandan keyin shu farz bo'lgan ro'zani tutish bu Allohning buyrug'ini ijro qilganlik bo'ladi. Allohning buyrug'i bu yerdagi narsa nima desa ulug' narsa bu. Ya'ni Ramazon oyi bo'lmasdan Ramazon oyida ijro qilingan Allohning buyrug'i ulug'. Ya'ni qadr kechasida deymiz, qadr kechasi emas ulug' narsa, qadr kechasida tushirilgan nima? Qur'oni Karim. İnsanlara yetakchi bo'lgan Qur'oni Karimniki ulug'lig'ining o'zini bayon qildi. Yana Ramazon yuqoriga o'xshash, yuqori deyilgandek, uniki tutish orliq, ya'ni kun nimqondan boshlab, tong otgandan boshlab kun o'ltirg'uchilik orliqda ro'za tutgan odamlar musofir bo'lmasligi, og'riq bo'lmasligi lozimligi bayon qilindi. Agar o'zi saq salomat turib tutmagan bo'lsa, uning jazo o'tash yuqorida so'zlanib o'tdi. Ayollar masalasini so'zlanib o'tdi. Ayollar normal ahvolda yana odat kelgan bo'lsa, shu Ramazon oyida u vaqtda o'zi og'riq his qilmasa, ya'ni 5 qaydigan darajada bundaq holat bo'lmasa, ro'za tutish kerak. Chunki buning uniki hayzi hech qanday to'salg'i bo'lmaydi. Endi bu an'anaviy islomda-chu, an'anaviy islomda ro'za haqida nimalar bor degan vaqtida, ya'ni mana oxirsida Payg'ambar alayhissalomning zamonasidami bu ro'za u qadar gavdalantirilib, bu ro'za kirdi. Ham bu degan 12 oyning sultoni. Bu oy degani mandaq qilish kerak, andaq qilish kerak deb balki show yapgan mundaq ishlar aslo mavjud bo'lmagan. Tarixda shu
tarix tabiriydeymiz, nurg'un tarix va ibn ishoq tarixini ko'rsa, hech qandaq şu nemlik Peygamber Aleyhisselam'ın zamanlarında ve sahabaların zamanlarında bundaq bir işler olmagan. Nima uchun degan vaqtda bu ro'zani namozga o'xshash bir ibodat deb tushungan. Faqatla ro'za oyida, ro'za kirgan, Ramazon kirgan oyning o'zida shu ro'za tutishdan iborat bir ibodatni o'zini ortiq qilishdan iborat bu ish ijro qilingan. Voy ro'zaga o'z tayyorlik qilamiz. Voy ro'zada iftor beramiz. Voy ro'za deganning o'zi Qur'on o'qiymiz. Ro'za nafl namoz o'qiymiz, tarovih o'qiymiz, zikr tasbihni jiq aytamiz. Deydigan kirjush yaqinmagan ish bir zaman. Zikr tasbih aytish, u xayr ihson qilish ishlaringizni hammasini har doim, ya'ni insonlarning gardida bo'lgan bir ish bo'lganligi uchun har doim bir g'ayr musofirni ko'rgan vaqtda xayr ihson qiladigan Alloh taoloning zikr tasbih degandan, ya'ni Alloh taoloning Qur'oni Karimdagi o'z buyruqlarini davomli esda saqlash ishlarida aktiv bo'lgan Peygamber Aleyhisselam zamanlarida. Ama Peygamber Aleyhisselam'dan keyin, yani 100 yıl ya 70-80 yıl aşı Umeyye Sulalalarının ahirki vaqtlarda uydurulgan şu rivayetlerinin sebebinden bu nimelde rozda taravih okuş adette. Kur'an-ı Kerim taravih okuşa hakkında hiç kandak rivayet yok. Peygamber Aleyhisselam zamanında asla taravih okumagan Peygamber Aleyhisselam. Ebu Bekir'in zamanında okumagan. Ama Umar'ın zamanında kelgan çağda Umar şu taravih okuşga bir adam imam qilib, şunun özüne yol qo'ygan degan shunday bir rivoyat var. Hem bu Umarga o'xshash Allah'ın diniga o kadar bağlangan bir insonning o'zi Allah farz qilmagan, Allah buyurmagan bir ishning o'zini qilganlikqa hech kim ishonmaydi. Demek ki bu yerdeki mesele nima degan vaqtda shu sahobalarga qartib turib, bu dinning o'zini ilm dini, adalet dini, baraberlik dininin özünü apırıp ibadet dinine aylandırgan misal. Aylandırış için bunun özünde rozunu maqtaş, roz tutkan adamlarniki udullu cennet kirdiganlığı hatta ki şundak bir rivayetler var. Estomuli ve ana acizi bihi dediğin bir rivayet var. Roza mening uchun tutuldu, oniki öz ecrisini faqatla melli verme. Qolganlarnikini emtahun sen berib qo'y, semtahun sen berib qo'y deb Alloh taolo boshqadan buyruq qo'yib, ro'zaga kelgan chog'da yuz berilgan mundaq bir qoida bordek, shunday bir rivoyatlar bor. Bu nihoyat xato ham uydurma bir rivoyatlar. Ondan keyin ro'zada Arablarniki bir qism odatlari, bir qism o'zi ibodatni gavdalantirish uchun bir qism odatlar o'zi kirib kelgan. Masalan, tamoq, xurmo yeyish, zamzam suvi ichishga o'xshash shunday narsalar hammasi ro'zniki bir ro'za tutgan odamlar zamzam bilan xurmo bilan iftor qilsa savob bo'lganligi, boshlangan iftor qilishning sunnat ekanligi to'g'riliq shunday rivoyatlar to'qib chiqqan. Bularning hammasi nima degan vaqtda Arablarniki şu xomusini satanmagan xomulların özünü pul qilish uchun to'qgan bir rivoyatlardi. Arablarga pul tep berish uchun qilgan narsalar. Hozir ma Londonda 1 litr zamzamning o'zini 5 sterlindan sotadi. Shu turklar 5 litrdan ashta qashlab qo'yiqliq Ramazon bo'yicha shuni iching deb qilgan narsalar. Shuning o'zini hamda 5 litrning o'zini 25 sterlindan setqiliq. O zamzam suyumu yoki boshqa narsa onu bilmaymiz. Gerçi zamzam bo'lgan taqdirdami? Uniki boshqa suvlardan hech qanday o'z farqi yo'q. Alloh taolo zamzamning o'zini alayda yaratdi. Shuning o'zida Ramazonda iftor qilsanglar savob jiq bo'l degan yoki Payg'ambar alayhisolamniki shunday o'z qilganlik to'g'riliq hech qanday bir o'zi nimasi yo'q. Rivoyat mi yo'q? Chunki Payg'ambar alayhisolam Makkadan Madinaga 10 yil yashash jarayonida Zemzem'de ekranlama Ramazan'da zemzem içeydi degan bir yer yo'q. Yoki Payg'ambar alayhisolam Makkani fath qilgan vaqtida zemzemni elib olayli, Madinaga olgan chog'da shu Ramazonda iftorda ichamiz deb evagan to'g'riliq hech qanday bir rivoyat yo'q.
Peygamber Aleyhisselam etrafındaki meyvelerini, etrafındaki sularının hemmisini okşaş hesaplıgan, hemmisi Allah Teala yaratkan su, hemmisi Allah Teala yaratkan meyveler, oradaki hiç birisi yani birisinin yukarı tövenligi yok degan qatorda amal qilib kelgan. Shuning uchun bu yerda o'zimizga jafo silib, o qimmat narsalarni elib bir qism iqtisod qilayotgan insonlarimiz bor. O narsani elib, o jafo tortganning o'rniga vatanimizdan chiqirgan bemanchi jigitlarni chiqib qo'yib Turkiyaning o'zida shu jigitlarni olib qo'yib, shu jigitlarni nima qilsak, ittifoq qilsakmi, nihoyat yaxshi bo'ladi. Chunki o'zimizning vatanidan chiqqan narsalar bo'lgandan keyin uni ham go'zal bo'ldi. Yana boy deganga o'xshash bu tarovih namoz. Ya'ni har o'zi oqshimi bizda 20 rakat tarovih namozni o'qish deydigan bir narsalar bor. Chunki 20 rakatning o'zida har rakatda bir bet Qur'on o'qib, 20 rakatda bir par Qur'on o'qishni maqsad qilgan uchun shunday o'rinlashtirgan bir ish. Shuni o'zini odatga aylantirib olgan. Ammo bu aslo Peygamber Aleyhisselam'ın ve sahabelerinin zamanında, yani Ebu Bekir'lerinki zamanında boğan emas. Umar'ın zamanında boğan diyen gap mi? Hem mesela asası yok bir gaplarında. Onundakin bu ayda zakat vermek sevap boludu. Sadak fitrinin özünü kançı köp verse şunca sevap boludu deydigan narsalarni savapni bazarga sep turup zakat çıkırgan işler var. Bunu hazırkı vaqtida mollalarniki o'mis keldi deymiz. O'murdigan vaqti, shu vaqtda nihoyat jiq odamlarning sadaqa fitrlarini elib, zakatlarni yig'ib, uningdan o'zi bir yil yeydigan narsalarni yig'ib oladi mollalar. Bu zakatning o'zini davlatniki o'zi bir yerda ishlayotgan yoki har qanday bir ishni ishlayotgan insonlar nima bergan bo'lsa, shu davlatga boj bergan bo'lsa, zakat berishning hech qanday hojati yo'q. Yani zakat, İslam'da gösterilen zakat hazırlık zamandaki baş hesaplandı. O devlet, kandak bir devlet oluştuğunu katınızlar. Kandak bir tüzümdeki devlet oluştuğunu katınızlar. Onun biz başını töledik o vaxtda yani ayrım zakat verişi hiç kandak hacet yok. O mollanınki zakat ayrım, baş ayrım, zakat ayrım diyen gibi hemmesi asası yok gepler. Peygamber Aleyhisselam zamanında devletke zakatni yıqqandan keyin yana qolgan mollaning o'zini bu zakat degan ayrim yig'iladi. Sizlar ayrim yig'ibinglar degan to'g'riliq hech qanday o'zi yo'l qo'ygan emas. Payg'ambar alayhisalom hokimiyat 5 yil bo'lgandan keyin butun zakatni yig'ib, hukumatniki ishlarga ishlatgan, fiqirlarniki masalan ota-onasi yo'q yetim bolalarga yoki to'lqutullarga yordam beradigan, davlatniki ma'murlarga yordam beradigan nimalqi maaşını berdigan ashundaq ishlarning o'ziga ishlatgan. Yani hozirmi shu bojni o'zida bojni hukumat ashundaq yerga ichirdi. Yani hukumatniki doktorxona deymiz, maktab deymiz, yo'l deymiz, misol harbiy o'rinlar deymiz. Undan keyin o'zi ma'mur xodimlarga maaş qilib shu nimadan bojdan berdi. Bo'lmasa o davlat o'rib turolmaydi. Shuning uchun davlatga boj bergan odamlarga zakat berishga hech qanday hojat yo'q. Hem de baş verenmede derece olsa o vakti o zakat vermemizin baş vermemizin boludu hükümet onu başlık götürüp atkandı demek ki zakat gelmeydi adamı diyen gibi bu. Zakat yüzünü aşka vaxtida berildiğin narsa. Şoňa bir kısım öz menfaatini çoğaltıp bu aylarda zakat versin ait katlı sevap bolduğanlygyny bazarga sep turup kişilerin pul yığıp atkan adamlarga aldanmaslyk lazım. Onundan keyin Ramazan ayında kılıngan ibadetler, meyli zakat olsun, sadaqa fitr olsun, namaz olsun, zikir tesbih olsun, bular naati muş ayda kılganlygy üçün naati köp sevap boludu. Dep kişiler bundaq özü bu geplerni naati jiq qılıp hazır torlarda yığıp ketdi bu. Bunun özü hiç qandaq asası yok yani. Qandaq ayda bolsun, 12 ayının özü hemmesi Allah Taala'nınki eyi, Allah Taala özü kainatqa bekitken aylar.
Ama o aylarning ichida avu alamet o'zi ulug' ay, mavu ulug' ay emas deb qarash, o aylarning ichida farq paydo qilish va Allohning oylariniki egiz Allohning oylariniki ulug' va ulug' emas aylarga bo'lish Allohning oylarini bunday nimaga keltirdi. Uning uchun bu yerda bütün aylar hammasi Allohning oyi, Alloh yaratgan oy. Hiç bir ay yan bir aydan ulug' yoki bir ay yan bir aydan töven bundaq narsa yo'q. Her qanday ayda xolis niyetimiz bilan kishilarga sadaq ihson qilsak yoki bo'lmaydi o'zimizniki zikr tasbihlarning o'zini namozlarimizni o'qisak o'xshash savob bo'laverdi. Yana biri mush oylarda yana o'zi umr haj qilgan ishlarni aytib ko'p bizda. Yani herhangi bir kısa o arada rozun aşağı tutup aşağı Kabe'nin etrafında namaz okup zikir tesbih etse na cık sevap bulduğu hakkında nurgulluğa rivayetler, nurgulluğa hikayeler mevcut. Bunun hiç kandak asası yok. Çünkü namaz ne? Meyli özü Saudi Arabistan'ın kandak yerde okusun, Mekke'nin içinde okusun, Kabe'nin içinde okusun hiç kandak farkı yok. Peygamber Aleyhisselam mescide okundu, Kabe'nin içinde okundu, sırtı okuşu ayrı kalsın. Ya göz Amerika'da okundu, Avrupa'da okundu. 2 rekat namazın sevabı Allah'ın nazarında 2 rekat namazı verildiğin sevap verildi. Asla özü falan yerde okupsa da oturup onunla artık sevap verdiğin bir kaide yok Kur'an-ı Kerim'de. Çünkü Kur'an'da فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Zerreçilik yaxşı işini qilgan bo'lsa, uniki savobini shuni loyiq holatda ko'rdi u inson. Yani zerreçilik yaxshilikning o'zini Kabe'da yoki Mekke'de qilsa, onun cık sevap verme. Başka yerde qilsa, kichkina sevap verme degan to'g'riliq Qur'onda hech qanday bir ibora yo'q. Shuning uchun Allohga hech qanday bir ziminniki farqi yo'q. Yani Arabning tuprog'i ulug', boshqa tuproqlar ikkinchi qo'l bundaq bir tuproq mavjud emas. Hammasi Allohning nazarida o'xshash hisoblanadi. Aslo o'zi bir-biridan farqi yo'q. Shuning uchun bu yerda ularniki gapiga oldinish hech qanday hojat yo'q. Qur'oni Karimda undaq farq aslo mavjud emas. Uni inson kichkina aqli o'sha joyidagi insonlarmi uni tasavvur qila oladi. Xo'sh. Öyleki 30 gün roza tutup Meden yeni Müslüman boğan vaxtında şunun ulan bizning aşu sanat institutunun qıştı bir mescid vattı. Kiniye baş binalı sep ketdi. Nefşoyanın udulda. Şey basam aşu digenti de bana bu 30 gün Ramazan bu tutkan rozumuz, günlük tutkan rozumuz. Ona ait yaxşı ibadet. Eğer biz şu teravihni okumasak, şu ibadetimiz bu ılıqı teravih xudu tutkan rozumuzni puşun iki kanıtı oxşaş, kepteni kanıtı oxşaş önemli qilib, uni Allah'a erişke çıkıdı depçi. Eğer şunu okumasak, şu teravihni chiqqanmaydi degan shu gapni qilgandi. Yomon ta'sir qilgandi-da u gap. Voy, bu yaxshi keldi. Asli yo'q bir narsada hech bir zurriyati yo'q. O katta uçup chiqmasmi, o qanot olmasmi? Allah biladi-ku bizni nima qilayotganimizni. Biz bu chog'da qo'limiz ishlamaydi ekan-da. Ya yangi musulmon bo'lgandan keyin tamoman hamma narsa yangi tuyulib, ishlatib ketganda shu dogmalarcha. To'g'ri. Allah'ni bilmegenlikimizden bir nimisi de bu şöyle yaxşı tanıganlığımızdan. Elbette. Biz dinni şu Qur'onning o'zini o'rganmay, shu mollalarning og'zidan o'rgangan bo'lg'achqa, u mollalar nima qarab deydi desa, molla arablarniki hikoya cho'chaklarga. Unda desak, nurg'un odamlar uni o'zi bu hikoya cho'chak deyapti deydi. Amaliyat shundoq. Chunki shu kitobni yozgan olimlar İmam Buxoriy, İmam Muslim, ashlarning hammasi nima degan degan vaqtida
ravoyat deb yozgan. Bizniki molla hadis deydi. Bu yerdeki haddesana degani so'zlab berdi bizga degan ma'noni bildirdi. Bizga bundaq so'zlab berdi, falanaxun degan gapni bildirdi. Ammo u hadis emas. Olim nima deydi bu yerda desa, shu Imom Buxoriy Ravahul Buxoriy deydi. Ya'ni u ravoyat degan gap bu yerdagi narsa. Demak, shu ravoyat degandan bizda roman degan ma'noni bildirdi mana shu vaqtda. Roman, hikoya. Hech qanday tegi yo'q, asossiz bir narsa degan gap. Mana ashundaq bir narsalarning o'zini so'zlab, bizga uni din degandan keyin, ashuni endi biz yangi shu islomni tunishgan vaqtda ashundaq narsalarga oldidan gap endi. Namoz o'qisak, u namozni maxsus Alloh taoloniki etmagan bir ashundaq kapta qo'sh bismillari bor. Ashyaga to'shuydigan. Bo'lmasa Alloh taolo u namoz o'qigan odamni bilmaydigan, ashundaq bir narsalar. U vaqtda savol qo'yishma odam kallasiga kelmaydi. Alloh taolo o narsa apamısmı Allah onu bildiği nemişkuni o bir narsa to'shuydi degan narsa kallamizga kelmaydi u vaqtda. Keyin o'ylasak, o aqlga hech qachon sig'maydigan bir narsa endi. Ashtaq narsalar odam aldaydi-da bular. To'g'ri. Ondan keyin mush sadaqa fitrini bermasa, roza mush osmon bilan yana orlig'ida shu muallaq turib qoladi. Narsaga o'rlayolmaydi. Taki sadaqa fitrini bergandan keyin narsaga mangadi. Demek o pulni aş mollaga to'lamagan qadar o nima? O roza Allohga yetmaydigan gap. Ashuna holatda nima qilibdi? Ham bu yerdagi sadaqa fitrdan qo'saq o'zi ro'zqa vaqt qo'saq ochidi, ochgandan keyin namratlarniki bir qismi masalan yerim osh yurgan insonlar mavjud dunyoda. Bundaq odamlar esimiz keladi. Hem bundaq vaqtida xolisan niyat bilan undaq odamlarga yordam qilsak savob bo'ladi albatta. Ammo bu yordamni faqatla shu Ramazon oyiga xoslashtirib olish va Ramazon oyidan boshqa oylarda o xayr ihson va hokazoning o'zini qilmaslik bu butunlay xato. Chunki o g'ayr musofirlarniki o iqtisod bo'lgan ehtiyoj qachon bo'lsa, shu vaqtda uning berish vazifa u pul odamlarga. Shuning uchun zakotni, sadaqa fitrini, zakotni zaten bu nima hukumat boy qatorida oladi. Ham sadaqa ihsonning o'zi xolisani 5 koy, 10 koy yoki 2 koy undaq o'zi yordam qiladigan ishlarning o'zini o vaqtda Ramazonni kutib turmasdan shu ehtiyoji bor odamni ko'rgan hamon bersak bo'laverdi. Ya'ni faqatla bu Ramazon oyini shuning o'zi sadaqa qiladigan oy qilib bekitib olmasligimiz lozim. Yana biri o'ch adovatni o'z jo'ydigan oy deb o'zi insonlar mush oyning o'zida voy assalomu alaykum hech bir zaman salom qilmaydigan odamlar assalomu alaykum voy Ramazonlar muborak bo'lsin. Voy ko'k deb orliqda o'ch adovat bo'lib qolgan bo'lsa jo'ylib ketsin deb o'tirib shu ayndaq salom avatib ashundaq qiladi endi. O salomni davomli o'z salom qilish dunyoda yaxshi o'tish Alloh taoloniki insonlarga o'zi buyurgan bir buyrug'i. Ammo Ramazon kelgancha o'ch adovatni jo'tib, qolgan 11 oyda adovat tutish degan gap o'zi Qur'oni Karimda mavjud emas. Davomli adovat tutmaslik, bir-birini do'st birodar bo'lib o'tish bu o'zi Qur'oni Karim belgilagan bir belgilama. Qur'oni Karimda faiza huyitum fahayyu bimisliha ahsan minha shunda bir oyat bor endi. O nimaga bo'ldisa, sizga salom qilingan vaqtda uning o'qishini yoki uning yaxshiroqini qaytaringlar deydi. O nima degan gap desa, u yerda salomni Qur'on tahiyya kalimasi bilan ifodalaydi. Tahiyya degan nima degan vaqtda tirildirish degan ma'noni bildirdi. Tirildirish degani insonlikni tirildirish, insonlik munosabatini, insonlar o'zaro oraliqdagi munosabatni tirildirish, yaxshi o'tishni tirildirish, uni nurg'un tirildirgan taraflari bor. Bir-biriga salom qilgandan keyin zaten insonlar assalomu alaykum yaxshimisiz degandan keyin o'zi yaxshimisiz deydi. Degandan keyin shu orqali insonlar bir-biriga tonish bilish bo'lib, oraliqda o'zi bo'lgan bir qism ishlar bo'lsa, uning o'zini tashlaydigan bundaq ishlar bo'ldi. Shuning uchun bu o'ch adovatni jo'ydigan oy qilib olmaslik lozim. O'ch adovatni davomli o'zi har qanday vaqtda o'ch adovat paydo bo'lib qolgan bo'lsa do'st birodarning oralig'ida
o'sha da'vatning o'zini tugutish shu vaqtning o'zida bu nihoyat yaxshi bir ish. Ammo uni Ramazonga saqlab turmaslik lozim. Allah razı olsun. Taravih o to'g'riliq ma to'xtalib o'tdik. Boshqa Ahmadjon kelgan savoli bormi? YouTube'ning inkasroyini. Sizlar bir o'qitolabsan ya men bu yerdan kiramayapman nimaga? To'xtab turinglar. Sizning YouTube kanaldimikan u? O'qinglar. Oladi. Yani cezasını ötgen bo'ldi. Bo'ladi, ammo Qur'onning o'zi degani nima degan vaqtda, agar sizlar u ro'zniki ahamiyatini bilsanglar, uni ro'zni tutquninglar yaxshi deydi. Va an tasumu lakum nima va an tasumu khayrul lakum in kuntum ta'lamun deydi. Agar uniki ro'zning ahamiyatini bilsanglar, uni ro'zni tutquninglar sizlar uchun yaxshi bo'ldi. Ammo amalning baricha ro'za tutinglar degan gap. Agar tutmagan bo'lsanglar, u vaqtda imkoning turqligini tutmagan bo'lsanglar, u vaqtda har kunlik tutmagan o'z ro'za uchun bir miskinlik bir vaqt tamog'ini bersanglar bo'ladi degandim. Uni bersam yana o'xshash bo'ldi degan gap. U vaqtda yana yo'q bir vaqtlik. Bir kunlik dedimmi? Kunligiga, har Yo'q, kuniga bir bir vaqt. vaqtlik. Bir vaqt tamog'i yana 3 vaqt tamoq sal qimmat to'xtab keladi. Voy, bir kun nima xato. Unda hech qanday Qur'oni Karimda undaq bir narsa yo'q. Qur'on o ibodatga darja bekitish yoki oyga darja bekitish tamoman o'zi Qur'oni Karim cheklangan. Uning uchun u oyning hammasi o'xshash bir oy. Beshidagi ro'zim o'xshash, o'ttirdagi o'xshash, oxirgi o'xshash. Ammo halqi ma rivoyatdek 20 kundan boshlab qadr kechasini izlab qilishga hech qanday hojat yo'q. Qadr kechasini izlashga hech qanday hojat yo'q yana. Chunki qadr deganing o'zi nar degan vaqtda hozirgi vaqtda bizning qo'limizda. Payg'ambar alayhissalom zamonasida yangi tushayotgan bu vaqt Qur'on, u vaqtda u Qur'on tushgan kecha deb uni belgilagan bo'lsa, hozir qadr degan nima desa, insonning qadrini belgilaydigan bir kitob degan gap. O kitap Qur'oni Karim, o Qur'on bizning qo'limizda har bir musulmonning qo'lida bor zaten. Demak, osh kitob tushganligi uchun Allohga rahmat aytish yuzasidan o'zi ro'z tutilganligi bir sababi. Ikkinchi bir sababi burun tortib ummatlarga farz qilingandek sizlarga farz qilindi shu qatorda. Shuning uchun sizlar ro'za tuting deb uni sababni Alloh taolo ikki sababga muqimlagan. Shuning uchun o'zi oyning ichida beshida tutsak manchilik savob bo'ldi, o'ttirda manchilik, oxirida manchilik deyishga hech qanday hojat yo'q. Bu yerdagi rahmat nima degan vaqtda Qur'onni ko'pincha yerda Qur'onning o'zida rahmat deb bayon qildi. Insonlarga eberilgan rahmat deb. U nima degan vaqtda insonni Allohning marhamatiga erishtirgan bir kitob degan gap endi. Shuning uchun bu yerdagi bizga qimmatli bo'lgan narsa u kecha emas, kecha tushgan Qur'on ekanligi. O nima Ramazon oyi ulug' emas, Ramazonda ijro qilingan Allohning buyrug'ining ulug' ekanligi bu yerda tasvirlanyapti. Ya'ni biz o kechani ulug'lashniki, u Ramazon oyini ulug'lash emas, Ramazon oyida qilinglar deb o'zi bizga tushirilgan buyruqni qadr qimmatini bilishimiz shu Ramazon oyida tushga boshlab shu vaqt tushgan Qur'oni Karimni qadrlashimizniki nihoyat muhimligini o'zini ko'rsatib bu oyatlar.
Hmm. Endi bu sohada bir to'xtalish kerak edi. O'sha qisqa qilib nima qilayli. Hem jiq odamlar "Va ma arsalnak illa rahmatan lil alamin" degan oyatning o'zini butun olamga sizni payg'ambar qildik degan bo'ldi deb tushunadi. Endi butun olamga nima rahmat qilganligi bu bir haqiqat, chunki payg'ambarni u yerdagi yana maqsad qilingan narsa payg'ambar emas, payg'ambarga berilgan kitob Qur'on ekanligi aniq bayatini deb o'tdik. Qur'onning jiq yerlarida uni rahmat deb bayon qiladi. Chunki insonlarni Allohning marhamatiga erishtirgan narsa Qur'on. Payg'ambar alayhissalomni ham Allohning marhamatiga erishtirgan shu o'z vaqtida narsa nima desa Qur'onni. Ya'ni Qur'onda jiqiyati bor bu. Sen o'zi qalbin qattiq, shunday bo'lgan bo'lsang, atrofingdagi insonlar sana yaqinlashmagan bo'ladi. Sen Allohning rahmati bilan o insonlarning o'zini atrofingga to'pma deydi. Yani Allohning rahmati nima? Qur'on. Yani Qur'on orqali sen o insonlarning atrofingga to'plading degan gap. Payg'ambar alayhissalomniki payg'ambarlik jarayonlarining o'zini jiq odamlar butun olamga payg'ambar deydi, ammo butun olamga payg'ambar bo'lmagan payg'ambar alayhissalom zaten Qur'ondami hech bir zaman ota bobolari ogohlantirilmagan bir qavmga eberildi nimasini payg'ambar qilib eberdi deb Qur'onda shunday bir oyat bor. Yana payg'ambar alayhissalomning amaliyot qilgan payg'ambarlik qilgan yerimi ham aniq Makka Madinaning atrofi. Eğer o Peygamber Aleyhisselam'a bütün dünyaya peygamberlik kılışın gerek dep şu vaqtda oşundaq bir vazife tushgan bo'lsa, demek ki Peygamber Aleyhisselam o'zining vazifasini ado qilmagan bir odam bo'lib chiqadi vaqtida. Peygamber Aleyhisselam Yevropaga kelish kerak, shu buyruq asosan Afrikaga berish kerak. Amerika, Janubiy Amerika, Shimoliy Amerika bizning vatanligi hamma yerga berib shu yerga o'zi yetkazadigan yetkazib bo'lib, andan keyin o'lish kerak. Peygamber Aleyhisselam Mekke, Medine, Taif şu etrafta mesela peygamber buluştum burun Suriye'ge şu vaqtda Yemen'e ticaret bağın bolsa peygamber bolgandan keyin u yerga baramıgan peygamber Aleyhisselam. Demek aşı peygamber Aleyhisselam Arapның peygamberi dese nurgun adamlar aşınaga nayet kapıp girdi. Arapki peygamberlik kılgın rast. Hem Kur'an bütün insaniyet düşken bir kitap ekanligi bu rast. Bu ikisindeki farkını ajratib o'tish kerak insonlar. O yerdeki Peygamber Aleyhisselam'ın takip yetmediğin bir işe Peygamber Aleyhisselam'ı zorlugandek kılıp bütün insaniyetke o peygamberlik vazifesi üçün düşken dep andaki elki bütün Peygamber Aleyhisselam kılan işlerin hemmesine elki ama o bir hikaye var Peygamber Aleyhisselam hakkı tokulgan rivayetler. Aşı hikayenin özüne ekin bütün dünyaya nizam kılıp bütün dünyaya ülgü kılıp gösteren bunda bir ehvallar var. Bu nayet hata bir narsa. Peygamber Aleyhisselam Arap yerim arıldı. Araplardaki peygamberlik kılalı için şu Araplardaki meselelerni hal kılan, Arapların örf adetindeki, medeniyetindeki ve şu yerde bo'lgan ictimai siyasi meselelerni hal kılan. Demek şu o Peygamber Aleyhisselam'daki hal kılan meseleler, hal kılış jarayonlari fakat Araplarga xos bo'lgan. Shuning uchun bu yerdagi narsa nima desa, Peygamberlik şu vaqt qilgan ishining o'zini, yegan tamoqlari hamma narsaning o'zini boshqa davlatlarga, masalan Osiyo, Afrika yoki bo'lmaydi, Amerikadagi yerga ko'chirib olib yashash u tamoman mumkin emas bir narsa. Chunki u yerdagi narsalar, u Makka Madinada yo'q narsalar bor u yerda. U narsani yeydigan gap, bu yerda yashash ayrim. Misol. Shuning uchun bu yerdagi Peygamberlik bütün dünyaya rahmet qilib ebadi degan so'zniki ma'nosini yaxshi tushunish kerakki, bu yerdagi narsa nimasi? Payg'ambarga ebirilgan narsa bor u yerda. Ebirilgan narsa nima? Qur'on. Qur'on zaten Qur'onning o'zi deydi rahmat deb. İnsoniyatning hammasini Allohning marhamatiga agar shu Qur'on ko'rsatgan yo'l bilan mangsa Allohning marhamatiga erishtirgan bir kitob ekanligini bayon qildi. Demek bu rahmet ekanligi bu yerda aniq. Ammo payg'ambarni bütün dünyaya peygamber qilib ko'rsatishning o'zi bu bir xato tushuncha. Çünkü tarixni o'qisimiz zaten o Arap yerim arali bo'lib Saudiya Arabistonidan sirtqa chiqqan emasda, Saudiya Arabistonning ham yeri emas.
azraqlı bir yerde yaşayan adam. Onun özünü bütün dünyaya bağlı kılıp, bütün dünyadaki insanlarınki öz hazırkı cemiyetiga bir cevap bergen kılıp, bundaq köstüşün özü nayet hata bir narsa. Şunun için biz Peygamber Aleyhisselam'daki bir kısım iş izlerinin özüne, yani Resul Nebi hakkında toxtalgan vaqtida nurgun narsalarni qildik. Peygamber Aleyhisselam'daki zamanızdaki iş hareketlerini bütün dünyaya örnek kılış hazır vaqtda doğru kelmaydi. Çünkü o zamandaki işler şu zamandaki meselelerini hal qilgan, o zamandaki meselelerini hal qilgan bir narsaning özüne hozirgi zamonga tatbiqlash o to'g'ri kelmaydi. Ishni ishga tatbiqlash to'g'ri kelmaydi. Xuddi misol Turkiyani misolga olsak, Mustafa Kemal'in zamanında bir siyosatni Mustafa Kemal şu zamandaki amaliy ahvolga, davlatning ichki tashqi vaziyatiga qarata bir siyosatni o'ynagan bo'lsa, hem hozirgi zaman Tayyip Erdoğan şu burunqi 100 yıl burunqi şu nem bo'yicha siyosatni ashtaq qilish kerak desa, Tayyip Erdoğan qanday to'g'ri keldi misol. Devletniki anayasa deydi Türkiye'de. Devletniki kanunu özgermeydi. Kanunniki şu prensip özgermeydi. Şu prensip boyunca devletin menfaatini, devletniki tinchligini asas qilgan holatda siyosatni ayndaq Mustafa Kemal shundaq ep bağlan ve Tayyip Erdoğan shundaq ep ketyapti. Ama ikkisinin siyosati o'xshashmaydi. Nima uchun desa, zamon o'xshashmaydi. Ama devletniki menfaati, devletning tinchligi degan prinsip o'zgargani yo'q. Xuddi shunga o'xshash Peygamberniki zamandaki bo'lgan ishlarni hozirgi zamonga ko'chirib akelib, ashundaq qilsa, deb Turkiyada Zeytinburnu'da bir qism qarindoshlarimizni ko'rganman. Hastayınıp olgan 18-20 yaşlık balla hastayınıp uzun japanı kiyip şundaq jügelligini yaz vaqtlığı talep jügelligini ko'rgan. Bu ılqı zaman o'tib ketgan bir narsalarning o'zini hozirgi zamonga tatbiqlash yoki hozirgi zamanni burungi zamonga qaytirish bu nihoyatda xato bir narsa. Shunga o Qur'ondagi mesela islomni biz nima deb tushundik degan vaqtda islomni tuzum, mesela sosyalizm, kapitalizm yoki deganga o'xshash yoki loyiflik deganga o'xshash bir tuzum ekanligini biz burun tushuntirib o'tdik. Shu nimaning o'zidami? Qur'ondagi davlatchilik degan bobni tushuntirdik. Keyingi shu islom, iymon, shariat degan nima suhbatdimi uni bayon qildik. Demak bu davlatniki yani nimasi o'zi tuzumi o'zgarmaydi. Ama onu icra qilish her zamanda şu zamandaki amaliy ahvol qarta icra qilindi. Shuning uchun bu yerdagi narsa nima degan vaqtda Peygamber Aleyhisselam'a tushgan islom o halkı bir tuzum. O tuzum dünyadaki hamma insonning o'zini baxt saodatga erishtiradigan va uniki adolatni va barobarlikni asos qiladigan bir tuzum endi. O tuzumni Peygamber Aleyhisselam o'z zamonida arablarning ichida qulluq jamiyatni qanday ijro qilgan, hem hozircha desa hozir qulluq jamiyat yo'q. Qulluq jamiyat bo'lmagan bir zamanda, yani Peygamber Aleyhisselam zamonida qulluq jamiyatni yaratib, uningdagi ijro qilamdik. Bu narsa tamamen to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun Peygamber Aleyhisselam'a tushirgan kitobniki butun olamga rahmat ekanligini bilishimiz lazım ve Peygamber Aleyhisselam'daki bütün insoniyatga, bütün dunyoga eberilgan bir peygamber emas, Arab yerim arlıda peygamberlik qilish uchun eberilgan bir peygamber ekanligini bunu bilishimiz lazım. Eğer undaq bo'lmasa, o peygamberniki taqat yetmagan ishga Alloh taolo buyurgan bo'ladiki, o peygamber o nurg'un ishlarni, yani %80%, 90% ishni qilolmagan bir peygamber bo'lib chiqdi yani. Mesela Mekke, Medine, Taif şu etraftaki bir o'zi hozirgi Iroqning tupurg'ichilik bir yerda peygamberlik qilgandayli. Saudiya Arabiston tupurg'i cho'ngda. Iroqning tupurg'ichilik bir 10-chilik kelamlikka men shunday bir yerda peygamberlik vazifasini ado qilgan. Ammo qog'oyat endi. Bizning vatanma hech qanday o'zi Peygamber Aleyhisselam'niki hech narsani ko'rgan emas. Xitoydaymiz mesela bizning sharq tarafimizga o'tsak, Malayziya, Indoneziya, o hozir dunyodagi 6 qit'aniki hech qaysi ko'rmagan misol. U yerga cho'digan vaqtda Peygamber Aleyhisselam u yerga o peygamberni yetkazolmagandan keyin o'zining vazifasini ado qilolmagan bo'ldi vaqtida. Demak bu yerda o peygamberniki o'zini bo'yini oshgan bir ishqa insonlar zo'mizo tengib o peygamberni u yerda zulm qilgan bo'ldi. Shuning uchun bu yerdagi narsa nima degan vaqtda
ameliyatni chiqish qilishimiz lozim, tushunishdirmi? Payg'ambar alayhissalom nerede payg'ambarlik qilgan degan vaqtida aniq amaliyat chiqadi. Qur'onchi degan vaqtda Qur'on bir dunyoviy bir nizom. Hozirgi vaqtda misol butun dunyoga yetib keldi endi. Ama hozirgi vaqtda butun dunyoga rahmat desak bo'ladi endi. Bo'lmasa u Umayya Abbosiya sulolasi zamonlaridan tek Amerika, Janubiy Shimol Amerika deymiz, Avstraliya deymiz, Afrikaning bir qismi yerlari deymiz. Undaq yerga yetib bormagan vaqtda tek dunyoga rahmat bo'lib bo'lmagan Qur'on. Shuning uchun Qur'on shu rahmatan lil alamin degan asr butun dunyoga tushirilgan bir kitob ekan. Ammo uni yetgan vaqti mandaqqa deb amaliy ahvolni mandaq tushunsak, uni nayt yaxshi tarjim qilamiz. Ko'zni yumib butun dunyoga mandaq deb turib olsak, yani biz qo'pay butun dunyoga vaqt yetimiz qanday qilsa desa vaqtdan keyin u o'zi mat qildigan gap. Çünkü bu payg'ambarning butun dunyoga rahmat deyish payg'ambarga tushirilgan kitobni maqsad qilganligini bilishimiz lozim. Ammo payg'ambarniki risolatni yetkazgan yeri butun dunyo emas, Arab yerim orli. Arab yerim orli bu Saudning bir qismi yani. Bunu ham bilishimiz lozim. Qur'onda zaten bak nima Mekke ve onun etrafındaki insanlarni ogohlantirish uchun biz sizni payg'ambar qildik degan bir oyat bor o. Demek aşı ayetlerini okuyan vaqtda o payg'ambarniki qilgan payg'ambarlik qilgan jarayon nima doiralari yana qaysilik doirada payg'ambarlik qilgan aşı narsa aniq bo'ldi. Uni butun 7 qit'aga degan vaqtda 6 qit'aga degan vaqtda o payg'ambar qanday buni ijro qilib bo'lgan bo'ldi. O'tganda bir birodarimiz shu yerda qildi. Qilgandan keyin buni shuna o'qigan bir odam munozirlashiman deb nima qildi, lekin u majbur burab nimaga bordi desalar, bular shu Qur'on bilan payg'ambarni ayirib etmoqchi ekan. Oxiri ayirdi. Oxiri kelib bularniki maqsad Qur'onni inkor qilish debchi. Gapni ta'tirlam tushundilar. Nurg'adam diqqat qilsa, shu deyilgan gapni mesela Arablarga kelgan payg'ambar desa, buni nima deb tushundi desa, buni boshqalarga kelmagan. Halaqa bu anavsmi payg'ambarni inkor qildi debchi. Anda tushundiryapti boshqalarga. Hayron qoldim bunda. Shunga Undan keyin yana bir narsa bor. O'lqi payg'ambarniki Arab yerim orlida payg'ambarlik qilganligini nima qilib, undan keyin o'zi o payg'ambarga itoat qilish to'g'riliq bir gap borchu. Payg'ambarga itoat qilish kelgan vaqtda Qur'onda atiulloh va atiur rasul degan vaqtda o payg'ambar alayhissalom hayot vaqtida mushu elchiga itoat qilinglar degan bo'lsa, elchi Allohniki risolatini Qur'ondan iborat risolatni yetkazayotgan bo'lg'achqa unga itoat qiling degan bo'lganligini tushunishimiz lozim. Ham hozirgi vaqtda degan vaqtda agar atiulloh va atiur rasul degan vaqtdami biz qaysi rasulga itoat qilamiz? Oldimizda payg'ambar alayhissalom bormi? Misol. Yo'q. U vaqtda biz rasuldan biz nimani maqsad qilamiz o yerda degan vaqtda majburan berib risolatga taqildi bu narsa. Risolat nima desa Qur'on. Yani bu yerdeki narsa nima desa Allohga itoat qilinglar va risolatga itoat qilinglar emas, aytki vaning o'zini biz nima deb tarjim qilishimiz kerak. Bayan deb bayan ma'nosini bilishimiz kerak. Allohga itoat qilinglar, ya'ni Qur'onga itoat qilinglar, ya'ni risolatni iborat nima? Qur'on maqsad qilindi-ku. Risolatga itoat qilinglar. Yani bu yerdeki narsa nima degan vaqtda biz risolatni iborat Qur'onga itoat qilsak, nimaga itoat qilgan bo'lamiz shu vaqtda? Allohga itoat qilgan bo'lamiz. Yani bu yerda Alloh taolo shuni maqsad qilyapti. Yani nurg'un yerlarda biz Qur'on tarjim qilish usuli degan mavzuni to'xtalgan vaqtda mush vavniki shundaq nurg'un yerda bayon shaklini oldiganligi to'g'riliq nurg'un to'xtaldik. Demek bu yerda Allohga itoat qilinglar va rasulga ya'ni risolat Qur'onga itoat qilinglar desa, ikki narsadek bundaq tushunildi. Bu yerda biz uni yaxshi tushungan vaqtda Allohga itoat qilinglar, ya'ni Qur'onga itoat qilinglar. Degan vaqtda hamma narsa aniq bo'ldi. Ya'ni Qur'onga itoat qilsak, zaten Qur'on o'zi Allohning kitobi bo'lgandan keyin, ya'ni Allohga itoat qilgan bo'lamiz degan gap bo'ldi. Shuning uchun bu yerda bizniki tarjimalarda mana bu
Mehmet Salih Damullan deyimiz hazır nurgun tercümeli çıkarttı. Tercümelde o halkı vavniki etmeden başka hiç kandak ma'nisini anmagan. Ve depli eliklik şunu ol o yerdeki nesi hemiz kalaymakan çıkan. Şunun için bu yerde Arapның konu edebiyatını okuş, onundaki her nesniki nurgulgan ma'na ifadelaydiganligini, nurgulga ruhlu bağlılığının özünü bilişimiz lazım. Ol ikki narsani nima qilib Allohga itoat qiling, payg'ambarga itoat qiling degan bo'ldi, deydi. Payg'ambar alayhissalom zamonasida ma'qul, tamam. Payg'ambarga elchi bo'lgandan keyin elchilik nima Qur'onni yetkazayotgandan keyin u Qur'onni yetkazayotgan, ijro qilayotgan bir odamga itoat qilsak, tamam. Hozirgi vaqtda oldimizda payg'ambar bormi? Yo'q. Unda bo'lgandan keyin kimga payg'ambar bo'lmagandan keyin qaysi payg'ambarga itoat qilamiz biz? Demak, hozirgi Evet. zamonda risolat tamoman Qur'onga yotadi. Yani şu itaat ma'nosi kelgan, itoatdan keyin rasul kelimasi kelgan, ya'ni har qanaqada yani risolat maqsad qilindi. Buni mandaq tushunsak bo'ldi. Misol, bir tuzumni o'qigan odam buni tushunadi-ku. Misol, Karl Marksniki 3 tane tuzum bor bu yerda yozgan. Sosyalizm, kommunizm, kapitalizm degan 3 tane tuzum bor. O Karl Marx onun o'zini butun dunyoga qaratib yozgan narsa. Mesela kapitalizm bo'lsin, kommunizm bo'lsin, sosyalizm bo'lsin, butun dunyo xalqiga qarata yozgan narsa. Ammo uni u nerede ijro qilindi degan vaqtda ma'lum bir davlatlarda ijro qilindi. Xuddi shunga o'xshash Qur'oni Karim butun insoniyatga tushirilgan bir kitob. Ammo uchi degan vaqtda u birinchi bosqichda nerede ijro qilindi? Makka, Madina uning atrofida. Ya'ni xuddi o'zi u Karl Marksniki shu o'zi tuzumining o'zini, ya'ni sotsializm tuzumining o'zini Xitoy qabul qilib, Jungoda ijro qilganga o'xshash, u o'zi payg'ambar alayhisalom tushgan vaqtda payg'ambar alayhisalom uni birinchi Makka Madina uning atrofida ijro qildi. Uni keyingi zamonda aslida u kitob nimaga tushirilgan desa, boya deganga o'xshash, Karl Marks kitobni butun dunyo xalqi mushu tuzum bo'yicha mansa aslida baxtli bo'ladi deb yozgan narsa u. Xuddi shunga o'xshash, mana nima desa, Qur'on desa bir tuzum bo'lgandan keyin islom. Buni butun insoniyat qarta tushirgan bir kitob, ammo bu ma'lum bir joyda ijro qilingan o'z vaqtida. Ham shu ijro qilgan kishining o'zi payg'ambar alayhissalom o'z vaqtida uning o'zini butun dunyoda ijro qilgan desak, butun dunyo nerede ijro qildi vaqtida? O qandaq aql mantiq to'g'ri keldi? Amaliyatga qandaq to'g'ri keldi? Amaliyatga shunday saqla payg'ambar alayhissalom dunyoning nerede ijro qildi misol? Makka, Madina uning atrofidan boshqa, hatto hozir Suriya deymiz, Iroq deymiz, ashakni kip boqmagan tursa. Bunu biz bundaq tuzumni o'qigan odamlar biladi uni. Masalan, hozirgi laif tuzumi deymiz, o'z vaqtida yozilgan vaqtda butun dunyo insonlari mush bo'yicha maqsa, to'g'ri yo'lda maqan bo'ladi deb yoziqliq, ammo uni bir qism davlatlar o'ziga tuzum qilib ishlatdiklar. Xuddi shunga o'xshash bir narsa. Islom degan bu tuzum. Ma'ashda bir narsa endi. Hmm. Hmm. Bay men aş misalni keltirganim aşına yeterlik bo'ldi. Çünkü Karl Marx aş kitobni yozgan vaqtida buni Londonda aş poyezdda ketib o'tib yurib, ishlab yurib yozgan-ku, shu inglizcha yozgan-ku. Bu Karl Marx o vaqtda aşının o'zini xuddi ingliz qilib yozgandeklar bir ish bo'ldi-da. Ammo uni Xitoylar ham ishlatdi, Sovet ittifoqi ham ishlatdi. Uni tarjima qilib, tilga tarjima qilib ishlatgandi. Misol, ash kitobni o'qigan vaqtda men shu nima sotsializm, kommunizm,
kapitalizm degan o'sha tuzumlarni jiq o'qigan vaqtning o'zida misol shu uyg'urcha tarjim qilinganida bir uyg'ur yozgandek ayndoq tarjim qilishdi kitobning o'zini. Hozirgi bizniki deyotganimiz nima deyapti? Qur'onni uyg'urcha bir Qur'on holatiga keltirish lozim. Ya'ni shunday bir tarjim qilish kerakki, u Qur'ondan har qanday bir odam, bu manda degan gapga deb foydalana oladigan holatda tarjim qilinishi lozim. Ya'ni hech bir zaman labzi tarjim qilinmasligi lozim Qur'onniki. Labzi bo'yicha tarjim qilmay, uning ma'nosi tarjim qilinishi lozim. Chunki bu tarixda o'tgan nurg'un payg'ambarlarga kitob tushgan, Qur'onda zaten bu nima? Bu soatdagi oyatlar Adem alayhissalom tortib, Nuh alayhissalom, Ibrohim alayhissalom, Musa alayhissalom, Isa alayhissalom, payg'ambar alayhissalom tortib, ammo ash kitoblarni tasdiqlaydi, ma kitob deb Qur'onda bayon qilindi. Va Qur'on burungi kitoblarni tasdiqlaydi deydi. Endi u yerdagi narsa nima desa, shu kitobni hozir men qo'limda Tavrat, Injil, Zaburlar bor. Ash kitobdagi narsani shundoq akasa, aniki hozir tarjima söylen, ma Qur'onning tarjimasi nurg'un o'zi farqlar chiqadi. O vaqtda biz qanday qilishimiz kerak degan vaqtda u Alloh taolo tushirgan narsa, u yer tushirgan narsa ma'no. U labz emas u yerda. Masalan, Tavrat İbrani til tushgan bo'lsa, u İbrani til bo'yicha ashula o'zi tushungan shaklda bir tushgan kitob. Ham uni labzi kelima ashula tarjim qilgan vaqtda, arabcha tarjim qilgan vaqtda biz hozir Uyg'ur tarjim qilgan Qur'onga o'xshash aytib bir narsa chiqadigan gap. İnsanlar nurg'o'yan tushunmaydi. Uning uchun uniki ma'nosi nima arabcha payg'ambar alayhisolamga ma'nosi tushganda vaqtida. Shuning u payg'ambar alayhisolam uning ma'nosini arabcha kishilarga anglatgan. Demak, bu yerdagi narsa nima degan vaqtda arabning grammatikasi, bir narsani ifodalash usuli Uyg'urlarnikiga o'xshamaydi, nurg'o'yanlari. Shu vaqtda biz o Qur'onni tarjim qilgan vaqtdami, ash Uyg'urlarniki ifodalash usuliga asosini turib nima tarjim qilishimiz lozim. Shu vaqtda o Uyg'urcha bir Qur'on bo'ladi. Xudo boy degan o'xshash Karl Marksning o'zi inglizcha yozgan kitoblar Xitoycha, o'rischa tarjim qilib, har xil Vyetnamcha misol, arabcha tarjim qilingan o'xshash, ayndaq tarjim qilinib o'zi shu millat foydalanadigan darajada tarjim qilinliq. Xuddi shunga o'xshab bo'lishi lozim. Qur'on shunday bo'lganda Arab birinchi o kitob tushgan kishi Arab bo'lganligi uchun uningga arabcha tushunmasi bo'lmaydi. U majbur endi. Shuning uchun o'zi arab tushgan, ham uni insonlar tarjim qilib ishilta oladiganligini ham Alloh taolo biladi. Bilganligi uchun uning o'zini butun insonlar mana mush kitobga ergashsa, mush kitobdagi yo'l yo'riq bo'yicha yo'l tutsa, u o'zi dunyoda niyatga erishadi deb o'zi bayon qilishlik. Tamam. Tushunmagan taraflarına yana başka dostlar savol qo'ysa, onunla yani to'liq javob bersak. Keyingi savol kelsam, Ramazon iyi Müslüman uchun dini, imoni, aqidasi, axloqini to'g'rilaydigan fursat xarakterlik bir kurs şeklidagi bir oy deb qarash to'g'risi bormi? Bayatning javobi chiqib qoldi, lekin mush savol allaqay to'la nima qilib turdi. Cho'ng bir aniqlab bir ikki jumlalar. Bu intayin xato bir tushuncha, chunki u axloq hammasining o'zini davomli o'z axloqsiz bo'lishimiz lozim. Davomli o'zimizni yaxshi odam qilishga tirishishimiz lozim. U Ramazon kelgan chog'da, Ramazon kirgan vaqtda yaxshi odam bo'lib olib, terimizni almashtirib, onundaki Ramazon chiqib ketganligida eski terimizni kiysak, u vaqtda biz o'zi hech bir zaman to'g'ri odam bo'lmaymiz. Alloh taolo davomli yaxshi odam bo'lishga bizni buyurdi. Shunga Ramazon oyini xoslashtirib olish bu butunlay xato. Ramazon oyining farqi nima degan vaqtda, Ramazon oyida faqatla ro'zni iborat bir ibodatni ortiq qilamiz. Boshqa hech qanday farqi yo'q. Har qanday vaqtda haqiqiy odamdek yashash, haqiqiy axloqli yashash Qur'oni Karimniki o'zi bizga buyurgan bir buyrug'i. Ramazonda axloqli odamdek bo'l, ya'ni odam bo'l, boshqa vaqtda eshak hukkat degan hech qanday yer unda qoida yo'q Qur'onda. Qur'onda namozda nima deyilayotganligini bilguninglarga qadar namozga yaqinlashmanglar degan bir buyruq bor. O faqat shu aroq ichib mas'ul qolganligini qartaganmi yoki har qanday
nemi däwatganlygyny bilmäwatganlaryň hemmesi ortak bir hitap. Endi u ayet aslida şu nima Mesut qaga adamlarga qarta tushgan bir ayet. Ammo bu yerdagi narsa nima degan vaqtda hozirgi vaqtdagi musulmonlik o'rtaq bir narsa desak ham bo'ladi. Chunki musulmonlar hozir o'qigan oyatniki nima ekanligini bilmaydi. Xuddi Mesut qaga adamdek. Uning uchun o Qur'ondagi oyatniki ma'nosini, maqsadini tushunmaganligi uchun o ibodatlarga daraja paydo qildigan, o axloqqa daraja paydo qildigan oy o'zi belgilaydigan palon oyda axloq bo'lishimiz kerak, palon oyda sahiy bo'lishimiz kerak degan bunday narsani belgilaylik. Shuning uchun bu yerdagi narsa nima desa, Qur'onniki arabchasini o'qigandan uyg'urchasini o'qisa, mayli to'liq bir yaxshi tarjima qilinib ketmagan taqdirdami, arabchasini o'qiganga nisbatan uyg'urchasini o'qigan vaqtda biroz bo'lsa-mu ma'lumotga ega bo'ldi. Uning uchun o'z tilida o'qiganlik nihoyat yaxshi. Bu vaqtda mas'ul qolmaydi insonlar. Uni tushungan bo'lgandan keyin. Endi şu nemi däwatganlygyny bilmäwatganlygynda ortaklyk bar-da, mes adam bilen nadannyň. Albatta. Qur'onda bu sohada nurg'unlagan misollar bor. Qiyomat kunsi misolki azobni qattiqligini insonlar sukara deydi, mas holatda turib deydi. Mas nima va ma hum bisukara walakin azaballahi qarib nima azaballahi nima deydi? Qarib mu yoki ashuna bir oyatlar bor. Onun nima degan vaqtda qiyomatdagi azob nihoyat qattiq bo'lganligi uchun insonlar nihoyat o'zini yo'qotgan holatda bo'ladi deb shunday bayon qilmoqlik. Xuddi shunga o'xshash bu yerdagi bu oyatning o'zimi haraq ichib bir odam uningdan o'zi mas'ul ish emas. Hozirgi musulmonlar asosan davomli mas yuradi-ku. U nima uchun degan vaqtda Qur'ondagi oyatni tushunmay yuradi. Tushunmaganligi zaten masga o'xshash yurganlikdan boshqa narsa emas. Uning uchun bu yerda Qur'ondagi arabchasini o'qigandan boy deganga o'xshash uyg'urchasini o'qisa, biroz bo'lsa-mu o'ziga foydali bir narsalarni his qiladi. Shuning uchun arabcha o'qidim deb uni qiroatchilab undaq o'qishga hech qanday hojat yo'q. Vaqti kelsa namozni shundaq o'zi uyg'urcha o'qisin bo'laverdi. Uyg'ur tilimi hech qanday nima emas. Alloh taoloning go'zal ismlari, go'zal sifatlarini bayon qilgan shaklda namozni o'qisin bo'laverdi. Odatda. Ammo bilib o'qigan nihoyat yaxshi bo'ldi. Tamam, tushunishlik bo'ldi. Mening aloqador yozib qo'ygan savollarim bu qadar. Boshqa men ko'raman do'stlardan savol tushmabdi, Abdulaziz birodar. Sizning boshqa savollaringiz bo'lsa, davom qilaman. Men chekindim. Yani asas sorulgan so'rallar so'raldi meni. Endi Ramazan ayının keyin nima uchun bunda bo'lganligini boshliqlar kelib so'zlanmish. Qur'on Kerim o'lcham, insoniyatni baxtga erishtiradigan bir narsaniki tushirganligi to'g'riliq. Shuning uchun mushta bo'ldi-da. Endi shu biz ko'pincha shu bir narsani bir qiliplashib ketsa, qattiq murosim tusini olib qolgan narsa oxirichi uni bu ma'no ayni qilib qilib oxirichi shu shaklga berilib ketadigan menda ish bo'lib qoldi ekan-ku. Albatta. Shunga amal bor, shundoq ishdan qechinishi kerak ekan. Shunga bu programmalarni qilyapmiz. Alloh rozi bo'lsin. Sizning qatib qo'yilgan boshqa bir gap bo'lmasa, bugun o'shaga qilsak bo'ladi endi. Bo'ldi, meniki tugadi zaten. Tamam. Qadrli qarindoshlar, unda bo'lsa, bugungi Qur'ondan nazar programmasininki monopol qilingan Ramazon to'g'riliq, ya'ni asosliq qisqacha mushukchilik to'xtalib o'taydi. Yine boshqa so'raydigan ish bo'lsa, bir oygacha Ramazon hamda shu. So'rasanglar bo'ladi savollarni. Eng muhimisi o'zinglar shu Qur'onni nozil bo'lgan bir oy bo'lganligi tufaylidan bir Ramazon shunda bir tutayotganligimizni shuni e'tirof qilib, shu mumkin bo'lsa shu Qur'on menga nozil bo'ldi degan shaklda o'qib, haqiqiy Qur'onningki nima deyotganligi to'g'riliq tushunchaga ega bo'lsak, bunda programma qilishimizning herhalde hojat qolmay qoladi deyman. İnşallah hammaylar shu Qur'onni qo'liga elib, o'zining ishini o'zi tepib qila oladigan shunday holatga yetsa, albatta bizning xushal bo'lamiz.
Bu maksatı şu. Meylev de olsa Ustaz Allah razı olsun. Boldur, Kiler de Allah'a tamam emanet. programı. Şöyle Allah'ın özgü emanet. 88. Kur'an'dan Nezer programımızda görüşükçe aman bulunla. Onundan kim aman bulunla. Her zaman var olunla. Sağ selamet bulunla. Allah'ın özgü emanet. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.